Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Eski uyni xarid qilishdi deb hamma ularning ustidan kulardi, lekin hozir ularga hammaning havasi keladi. Vengriyada yashovchi yosh oilalardan biri uy olish uchun pullari yo'q edi, lekin ular hammasiga o'z mehnati orqali erishishga qaror qildilar. O'zlari hamda yosh bolasi uchun yaxshi sharoit yaratishni niyat qilib ishga kirishadilar. Ular pul to'plagunlaricha qayerdadir yashab turishlari kerak edi. Shunda ular xaroba bir uy topadilar. Bu uy shunchalik eski ediki, uni hech kim hech qachon xarid qilmasdi. Yosh oila vakillari bu uyni shunchaki tashlab qo'yishmadi. O'zlariga moslab yangitdan ta'mirlay boshladilar. Ular o'z qo'llari bilan ta'mirlash ishlarini olib borganliklari uchun juda ham sekin kechardi. Shunday bo'lsa ham ular taslim bo'lishmasdi. Aniq reja tuzib ish ko'rishardi. Uyni tomi juda eski bo'lib, uni almashtirish kerak edi. Lekin uy tomini olib tashlab, o'rniga ikkinchi qavatni qurishadi. Old qismiga ham chiroyli ayvon o'rnatishadi. Ikkinchi qavat tufayli uy maydoni qo'shimcha 40 kvadrat metrga kengaygandi. Ularni pullari kam bo'lgani tufayli qurilish ishlari juda sekin kechardi. Qo'shimcha hujjatlar tuzishga ham to'g'ri keldi, lekin ular taslim bo'lmasdan o'z ishlarini davom ettirishaverdi. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlar. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling, akamlarning rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shu rezultatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldilar. Ishlatdilar, 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Ular yangicha dizayndagi mebellarni xohlashmasdi. Shuning uchun ham uyda bo'lgan eski mebellarni o'zini ta'mirlab chiroyli holatga keltirishadi. Bu ularni uyga o'ziga xos ko'rinish berdi. Uydagi eng chiroyli narsa eski pechka edi. Bu pechka qadimiy usulda loy hamda g'ishtdan qurilgandi. Uy uzoq vaqt qarovsiz yotgani tufayli pechka ancha zarar ko'rgandi. Lekin ular bu pechni ham yaxshilab ta'mirlaydilar. Pechka ishga tushganidan keyin uyda yashash yanada qulaylashadi va nihoyat eski xaroba uy haqiqiy koshonaga aylanadi. Hozirda bu uyda yosh oila vakillari 2 nafar farzandi bilan yashashmoqda. Mehnatsevar oila vakillari chorvachilikni ham boshlab yuborishgan. Endi ular yangi uzilgan meva sabzavotlarni ham iste'mol qila oladilar. Uyni ta'mirlashni boshlaganlarida bu uy shu darajada go'zal bo'lib ketishini xayoliga ham keltirishmagandi. Ular yangi, qulay uyda yashayotganlaridan mamnunlar. Bu uyni ular o'z qo'llari bilan barpo etishgandi. Ularni yosh bolalari bo'lishiga qaramasdan o'z maqsadlari tomon olg'a bordilar va ko'zlagan niyatlariga erishdilar. Shu bilan yakun yasaymiz. Bu yosh oila haqida sizlar qanday fikrdasizlar? Bu haqida albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Videoga like bosing hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.